Doktor ma doktor olib yuradi va bizniki deb zo'r yoki biznikini davolash kerak. Qanaqa vitamin beray deb 2 oylik chaqaloqni bo'ladigan degan vitamin ber. Ha, yemiz yemiz, sutni tarkibida hamma. E, jon singiljonlar, bu dori makoni qilib yubordingiz organizmini. Qaynonalariku вообще eshitmaysiz, aql bermoqchi bo'lganlarga umuman quloq solmaysiz, chunki o'zingiz aqllisiz. Instagramda profilini pulga ko'paytirib olgan, подписчик ko'payib olgan, unaqa bunaqa kelinglar qabulga desa, darrov uchib borib, falon falon erni pulini расход qilib, apteka halak, erni pulini расход qiladigan siz halak, bu dori ximikatlarga qiynaladigan chaqaloqni organizmi halak. A bunaqa bo'lmaydida. Doktor Ishonovni Telegramdagi rasmiy kanalini belgisi mana, sakkiz qirrali moviy yulduzchasi bor, mana, ko'rdingizmi? Mana shu bizni